Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, men sizlardan xushchaqchaq. Bugun aziz do'stlar 7-chi mini rozgrishimizga start berdik. Gazim bosib faqat patlashkada bo'lingizlar. 7-chi o'yinimizda o'xshi biletlar soni 399 donadan iborat 60 dona pul konvertlarining barchasi sizlar uchun. Glavnisi 1000 dollar gazim bosingizlar, ekranda siz beraman sab priyazi qilingan xushchaqchaq chiqarib bemalol 500 dollar qaytib o'yinga qatnashishda davom eting. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barodaram. Qati shubomas xushchaqchaq blog do'stlar aziz, haftun bozimona start dodem. Narxi bilet bun farsat bo'l o'xshi kalisva biletos 690 luktona iborata 6 dona ilgap konvertlar pulli glavnish 1000 dollar gaz rezerv qilib ekranda beraman sab priyazi qadagi pasadurut badeli put farqda bo'dira istirof qilib hamma tomba omad mehoham faqat padishkada bo'lsa hamma tomba omad.